Tayyormisiz? Tayyorman. Ko'ramizmi Ko'ramiz. o'zgarishga? Xavotirlik bor endi. Natija doim manimcha zo'r bo'ldi deb o'ylayman. Shu xavotirni 5 minutdan keyingi qanday yo'q bo'lishini, nimaga o'zgarishini birgalikda ko'ramiz. Xo'p, birinchi o'zim ko'rib olay, keyin muxlislar ko'radi, keyin siz ko'rasiz. Qarang, sizni Man navbatingizda. oxirgimi? Shu 10 yildan beri kutganman-da, qildiraymi, qildirmaymi deb shu kunga taqalib qolibdi. Nasib kunida. Shu oynaga ko'rib hozir odam ko'ramizmi? Tayyormisiz? Да. Ух ты. Mashallah. Вообще o'zgarib ketibdi-yu. Вообще kichkinalashib ketibdi-yu. Yaxshimi? Aha, yoqdi. Nafas olishda yaxshi. Да. Oldingi holatlarni ham qo'yib yuboramiz ko'rishinglar uchun, lekin men juda ham xursandman. Man sizdan ham xursandman. Rahmat. Katta Rahmat. Sizga rahmat ishonch uchun, ishonch uchun. Xudo xolasa. Biz uchun ham juda ham yoqimli. Menimcha, sizdan keyin ikkinchi xursand bo'layotgan odamlar shifokorlar, muxlislarimiz albatta bizani kuzatayotgan. Inshaalloh. Rahmat. Sog' bo'ling.